ustoz koronavirus janubiy koreyaning bir shahrida minglab odamlarga tarqab ketdi boshqa shaharlarda esa o'nga yaqin odam kasallandi biz o'sha virusning o'choq shahriga kirmasdan boshqa shaharlarga borishimiz joizmi koreyadagi universitetimizda yaqinda o'qish boshlanadi keyingi savol esa koronavirus sababli masjidlarda jamoat namozlari taqiqlandi bunday holatda jamoatga qatnashmaslik va juma namozini hukmi nima bismillahi vassalotu vassallam ala va bad avvalambor bu koronavirus degan narsani vabo deb tushunamiz vabo o'zi shu masalan bir virus o'sha narsa tarqaladi odamlar o'shandan ko'pchilik odam halok bo'ladi tarixdan bo'lib kelgan narsalar buni ismi uni holati bosh qanday bir biridan farqli bo'lsa ham lekin ma'no bir xil o'lat kasalligi o'shandan ko'pchilik odamlar allohni izni bilan vafot etadi endi aslida bu kasallik agar bir shahardan chiqqan bo'lsa bir yerdan chiqdi deb eshitsalaring deganlar rasululloh o'sha joyga kirmanglar agar kirgan bo'lsalaring chiqmanglar agar masalan koreyani olayotgan bo'lsak koreyani bitta shahrida chiqib o'sha o'choq bo'lgan o'sha kasallikni o'chog'i bo'lgan ayni yonib turgan joy bo'lsa o'sha o'sha joydagi odamlar chiqmasliki kerak chiqqan odamlar kirmaslik kerak yerga endi shaharlar bir biridan uzoq bo'lsa bo'lak bo'lak bo'layotgan bo'lsa alohida alohida bo'ladi masalan bir misol uchun aytaylik koreyada nechi kilometr joy nechta shahar bor u narigi masalan janubidagi shahardan chiqqan bo'lsa shimolidagi shahar unga kirmaydi u uzoq joy koreya degani katta masalan bitta rossiya deyditgan bo'lsa nechi kilometr qozog'iston desa necha kilometrlik joy amerika masalan u ismi bitta bo'lgani bilan lekin shaharlar alohida alohida bo'lgandan keyin o'zi har bir shaharniki masalan doktorxonasi bitta uni boshqa bir manofiyalar deyiladi o'sha manfaatlari bitta hamma odam bitta maktablari boshqalar bitta joydan jamoatlari hamma joyda jamlashadigan joy bitta shahar hisoblanadi u shaharni hokimi bo'ladi misol uchun muftiysi bo'ladi boshqasi bo'ladi degandek alohida alohida shaharlar alohida alohida bo'ladi allohu alam o'shandan biz ajratishimiz mumkinki agar man janubida chiqqan bo'lsa shimolidagi odam boshqa shaharda yashaydi degandek e'tibor qilsa bo'ladi chunki masofa uzoqligini e'tiborga qilgan holatda chunki shomga mana umar roziyallohu anhu borgan paytlarida shomga borib qolgan paytlarida o'zi yaqinlashib qolganda shomdan nima chiqdi vabo chiqdi deb eshitganlaridan keyin yo'ldan qaytganlar lekin o'zi shom diyorida o'zi o'sha kasal chiqqan joyga ancha muncha yaqinlashib qolgan bo'lganlar mana shunday ya'ni alohida alohida agar shahar deb hisoblansa o'sha shaharda masalan bu joyda olov olayotgan bo'lsa kasallik o'sha joyga kirilmaydi kirgan odamlar chiqmaydi keyin bu kasallikdan o'sha rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlariga rioya qilish kerak agar alloh asrasin masalan siz yashab turgan joydan o'sha narsa kasallik tarqalib chiqib bo'lgan bo'lsa demak o'sha joydan chiqmay turish kerak agar chiqqan bo'lsa kirmay turish kerak yerga bu rasulullohni bizga bergan tavsiyalari va shu kasallik sababidan agar jamoat namozlari man qilingan bo'lsa jamoat namozlari man qilingan bo'lsa bunday paytda albatta buni sababini olish kerak bo'ladi allohu alam agar haqiqatdan kasal avj olgan bo'lsa bunday kasalliklar jamoat namozlarini soqit bo'lishlikka ki olib keladi o'zi aslida jamoat namozi bundan ko'ra bundan ko'ra uh, osonroq bundan ko'ra ya'ni yengilroq narsalar uchun ham ruxsat beriladi misol uchun yomg'ir yoqqan paytda yomg'ir yoqqan paytda yo'llar loy bo'lib ketgan paytda jamoat namoziga kelishlik vojib bo'lmay qoladi hatto muazzin aytadi azon aytgandan keyin assolatu firrihal namozlarni joylaringda o'qiyveringlar deb aytadi muazzin azon aytadi masjidda lekin odamlar jamoat namoziga ke kelishligi vojib bo'lmaydi yomg'ir yog'ib turganda yo'llar loy bo'lib odamlar usti butun ho'l bo'lib e, kelib loyga bulanib jamoatda o'qib yana uyiga borsa u ustvoshlarni quritish kerak ustuvosh bitta bor bo'lgan odamlar keyin nima qiladi qiyinchilikka uchraydi hamma joy loy bo'lib ketadi mana shunday holatda jamoat namozi sohid bo'ladi endi bu kasallik yomonmi loyga bulanish yomonmi albatta kasallik bundan ko'ra yomonroq shuning uchun ham bu agarda kasallik avj olgan joylar bo'layotgan bo'lsa jamoat namozlari bo'layotgan bo'lsa o'shanday holatlarda jamoat namozlariga qatnashmay turishlik jumalarga qatnashmay turishlikka ruxsat bo'ladi allohu alam chunki bu yomg'ir yog'ib turgan holatdan ko'ra og'ir holat bu hatto musofir odamga masalan jamoat vojib emas musofir odamga juma vojib emas nima uchun qiyinchiligi borligi uchun musofirni uyi yo'q bir jamoatlarga borishlikka haraj bo'ladi boshqa bo'ladi bu kasallik holati musofirni holatidan bir qancha vahimalik va bir qancha qiyin holat mana shuning uchun o'sha jamoat juma nimalari holat jamoatlar bu odamdan sohit bo'ladi ollohu alam <coughs> alloh subhana va taolo o'sha joyda yashayotgan odamlarga o'zi shifo bersin o'zi saqlasin ularni o'shanaqangi yomon dardlarga chalinib qolishlikdan alloh taolo o'zi asrasin bizni musulmonlar diyorlarimizga musulmonlarni yashab turgan joylariga bunaqangi vobolarni kelishligidan alloh taolo o'zi asrasin allohimi amin